Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan sog'lik omonlikda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun 14 dekabr, haftaning bozor kuni, do'stlar. Xudo xohlasa, 3D забор larimizni dim ko'p toza partiyalari keldi. Biza kanalimiz kuzatuvchilari uchun kommentariy shousini o'tkazakmiz, do'stlar. Kommentariy shouda 500 dana kommentariy yozilishi kerak. Kommentariy yozgan odam обязательно bir kanalimizga like bosib qo'ysa, hozir забор larimizni ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Toza, hammasi toza partiyaga keldi. Hamma размер lardan bor, do'stlar. Kommentariy shou nechga bo'ladi, do'stlar? Xohlagan so'zlaringizni yozib qoldirasizlar, xohlasangiz omad tenglar. Like bosinglar обязательно. Keyin, do'stlar, endi nima deydi? Oddiy narsaga bizlar ham endi bir dimam oddiylashtirmadikda. Kamida 700 ming so'mlik voucher qo'ydik, do'stlar. 700 ming so'mlik voucher kommentariy 500 bo'lgan vaqtida tanlab olamiz. 700 ming so'm o'shadan keladida, xohlagan setkasini, забор ini, 700 ming so'mlik забор ni olib ketadi, do'stlar. Sizlardan bir like, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysangizlar. Kuzatib boring, hozir забор larni ko'rsatib o'tamiz. Sizlarga e'lonimizni berib o'taverdik. E'lonimizda bu yerda toza turdagi setkalarimiz keldi va yo'q bo'lib turgan setkalarimiz ham hammasi keldi. Kelib yo'q bo'lgani uchun ketib qolib turgan mijozlarimizdan uzr so'raymiz. Endi bemalol kelib xarid etib ketishlari mumkin. 5x simni 1.60liklar ham keldi, 2 metrliklar ham keldi. Xo'p, yana qarab turinglar, do'stlar. Yana 2 metrlik bu ham, bu ham 2 metrlik, bu ham 2 metrlik, do'stlar. Bu 3,5lik simi, bu 4lik simi, bu 5lik simi, do'stlar. Bemalol kelaverasizlar. И keyin, do'stlar, shu yerdan bir like endi sizlardan buni shu yerga keltirishni o'zi bo'lmadan og'a desa, yana ko'rib turganlaringizdek, bu 5 5 do'shki simi 3,5lik sim bo'ladi, do'stlar. Yana порошковый краска urilgan. Xo'p, do'stlar, qaranglar endi buni qiziq yeri. Avval bular ham endi oqlar kelib turadi-ku, 2 metre, 1 metr edi standart. Xo'p, endi buni yanada takomillashtirdik, do'stlar. Bular 2 metre, 2 metr yoki bo'lmasa 1.80 2 metr yoki bo'lmasa 1,5 metr 2 metrliklari bor, do'stlar. O'shada xudo xohlasa kelsangizlar bemalol xarid etib ketaverasizlar. Чётко chiqqan, lekin идеальный narsa chiqqan. Bu yerdan ham bu 1,5 metr 2 metrlik yine. Mana o'zingiz baho beraverasizlar, do'stlar. Mana qarang. Do'shki точный 5 santimetr 5 santimetr markazidan uni. Mana, do'stlar, shokolad bo'lib chiqqan lekin. Kim shunday setkilar kerak bo'ladigan bo'lsa, bularni, do'stlar, novlar ishlatib o'tishini ham aytib o'tayin. Masalan, любой bir narsaga ishlatsa bo'ladi bu narsani. Bu xohlasa do'konchilarga narsa osib qo'ysam bo'ladi, do'konchilar olib ketib, mana narsalarni ildirib qo'ysam bo'laveradi. Dekoratsiya uchun ham ishlatsa bo'ladi. Xo'p, tovuqxona, quyonxona yoki bo'lmasa qo'chqorxonalar ham bo'laveradi, do'stlar. Nova desa, na bu diqis diqisqon tashkil bo'lgandan keyin mahkam narsa, do'stlar, bular. Undan tashqari дорожный setkalarimiz bor, bilasizlar. Забор larimizni aytib o'tdik. 1 metrligi balandligi, 1.20ligi, 1.60ligi, 1.80ligi, 2 metrliklari bor, do'stlar. 70 ming so'mdan boshlab 400 ming so'mga deyin bor. Bir dana забор ni narxi 70 ming so'm, bir dana забор, 400 ming so'mga deyin ham bor bir dana забор, do'stlar. Uni kelsangizlar hamma narsasini tushuntirib beramiz. Xo'p. Do'stlar, kelsangizlar sement, короче, hamma vaqtida e'lonlarimizda aytadigan mana дорожный setkalarimiz. И, do'stlar, рабица setkalar. Eng ko'p talabi kuchli bo'lib turgan narsalarimizdan biri ham рабица setkalar, do'stlar. Yetisha olmay turgan narsamiz ham shu narsa bo'ladi. Bularni hamma tushuntirib o'tganmiz. 1 metr 10 metr bo'ladi ya rulonda, ya 1,5 metr 10 metr bo'ladi. Bu yerda turganlar hozir 1,5 metr 10 metrlik, o'zlari 4,5 4,5 yoki bo'lmasa 6 ga 6 yo bo'lmasa 3,5 3,5 2 ga 2 o'shanga 2 metr 10 metr, 1,5 metr 10 metr, 1 metr 10 metr, 1,20 10 metr bo'laveradi, do'stlar. Biza manzillarni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, To'rtko'l tumani, yine do'stlar, televiskani ro'parasida kelaverasizlar. Bu yon tarafdan kelsangizlar, yana Kolsavoyning yonidan kelasizlar. Bu yon tarafdan kelsangizlar, yana Gorgas tarafdan aylanib kelaverasizlar, do'stlar. Yine Optim 3D забор sizlarni kutib oladi, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda sog'lik omonlikda ko'rishguncha, do'stlar.